Hop, keyingi savol 5 9 6. Kalsiy va alyuminiy karbiddan iborat 320 gram aralashma bor ekan va shu aralashma suv bilan ishlov berilgan ekan. Reaksiyani yozib olamiz. Alyuminiy karbid alyuminiy torsi 3, suv bilan ta'sirlashsa bundan 3 mol metan hosil bo'ladi. Kalsiy karbidimiz esa u atsetilenni hosil qiladi. Şu ikkala karbitlar aralashması 320 gramligi masalan shartida etildi. Ve şu gazlarımız bromli sudan o'tkazildi. Bromli sudan o'tkazilganda faqatgina atsetilen reaksiyaga kirisha oladi. Natijada A gramga ortdi deb etildi. Mana bitta demak A gram bo'lgan. Demak A gram bu C2H2 ning og'irligi. Hozir qanchaligini biz bilmaymiz. Endi bize mesela şartı getibar verirsek, qolgan gazını yakışki 1344 litr hava sarflandı. Normalim, demek A modda massasını topşimiz kere iken. Qolgan gazımız bu metan. Metan yandıradigan bosi kislaroddan 2 mol sarflandı. Ben bu reaksiya juda ham ko'p yozilganligi uchun qaytadan oxirgacha yozib o'tirmayman. Bizga mana shu joyi kere faqat. Xo'p, 1344. Bo'lib olamiz 22.4 ga. Xo'p, bu chiqadi 60 mol. 60 molimiz endi bu havo. Havoning tarkibida kislorodning hajmi ulushi 20%, demak 60 ni ko'paytiraman 0.2 ga. Bu chiqadi 12 mol bu toza kislorod. Endi shu 12 molni olamiz. Undan metanga olib o'tamiz. 12 ni demak 2 ga bo'lsak chiqadi 6 mol. Endi 6 molni olamiz. 6 molni olamiz. Metan tepasiga qo'yib alyuminiy karbidga olib o'tamiz. 6 ni demak yana 3 ga bo'lish kerak degan. Bu chiqadi 2 mol. 2 mol. Endi bu 2 molni alyuminiy karbidning og'irligi 144 ga ko'paytiramiz. O'shanda 288 gram chiqarkan alyuminiy karbid. Bize 320'dan 288'ni ayırsa kalsiy karbidga og'irligi qoladi. Bu chiqadi 32. 32 gram kalsiy karbid. Uni biz 64 ga bo'lsak modda miqdori kelib chiqadi. Chiqadi 0.5 mol. 0.5 mol. Endi biz bildik buni 0.5 ekanligini. Bu atsetilenga ham 0.5 bo'lib o'tadi. Demek 0.5 ni 26 ga ko'paytirsak shu A gramimiz kelib chiqadi. Bu chiqarkan 13 gram C2H2, demek A gramning og'irligi 13 bo'lgan.